hurmatli tenglovchi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fani bo'yicha kirish qismi yuk va tijorat operatsiyalari tashish jarayonining ajralmas qismi bo'lib ular temir yo'l transportining umumiy va noumumiy foydalanish joylarida amalga oshiriladi yuk va tijorat operatsiyalarini umumiy foydalanish joylarida mintaqaviy temir yo'l uzellaridagi sho'balari noumumiy joylarda esa o'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatining yuk va tijorat ishlari va logistika boshqarmasi joylardagi tarif stansiyalarida amalga oshiradi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fani bakalavriatning to'rtinchi semestrda iqtisodiyot menejment ta'lim yo'nalishlarida umumiy kasbiy blokida o'qitiladi dasturni amalga oshirish o'quv rejasida nazarda tutilgan fanlar blokiga mansub bo'lgan amaliy chet tili turizm iqtisodiyoti yagona transport tizimi temir yo'lda tashish tan narxi kalkulyatsiyasi temir yo'l transport asoslari transport korxonalari menejment ijtimoiy menejment favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasi kabi fanlarning bilim va ko'nikmalariga asoslangan yuk va tijorat ishlarini boshqarish o'quv fani talabalarni fan asoslarini o'zlashtirishga tashish jarayonini oqilona rejalashtirish va tashkil etishga transport turini temir yo'l transportida yuk va tijorat ishlarini tashkil qilishga ilmiy tekshirish tashkilotlari va o'quv yurtlarida mustaqil ishlashga o'rgatadi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fanining maqsadi talabalarga yuk va tijorat operatsiyalarini hamda yuk tashish texnologiyalarini bajarish bo'yicha bilim va ko'nikmalarni singdirish ilg'or texnologiyalarni qo'llash yuklarni asrashning ilmiy asoslarini o'rgatishdan iboratdir yuk va tijorat ishlarini boshqarish fanining asosiy vazifalari yuklarning umumlashtirilgan transport tavsifnomasi tasnifi va xususiyatlarini temir yo'lda yuk tashish va tijorat ishlarini boshqarish asoslari yuk tashish tariflarini ommaviy yuklarni tashish va temir yo'l shaxobcha yo'llarida yuk va tijorat operatsiyalari texnologiyasini ilmiy asoslarini bilim va ko'nikmalarini ega bo'lishi nazarda tutiladi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fanini o'zlashtirish jarayonida amalga oshiriladigan masalalar doirasida talaba quyidagilarga ega bo'lishi kerak yuklarni tashish yuk va tijorat ishlarini boshqarish vagonlarning yuk ko'tarish qobiliyati haqida tasavvurga ega bo'lish yuklarning transport tavsifnomasi tasnifi yuklarni tashishga tayyorlash qabul qilish ortish jo'natish yetib kelish tushirish saqlash va topshirish bo'yicha operatsiyalarni tashish ishlarini tezkor rejalashtirish va marshrutlashtirish usullarini bilishi va ulardan foydalana olishi yuk tashishni tashkil qilishning ilg'or usullari va texnologiyalari transport qonun hujjatlarini tamoyillari yuk tashish tariflarining tuzilishi va temir yo'llarda yuk va tijorat ishlarini boshqarish tuzilmasi tashkili bevosita to'g'ri va xalqaro qatnovlarda yuklarni va yo'lovchilarni tashishni tashkil etish bo'yicha ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak hurmatli tinglovchi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fanining kirish qismidagi ma'lumotlarni eshitib o'tdingiz qo'shimcha ma'lumotlar adabiyotda olishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat